Salom BBC Özbek xizməti kursatuvunu başlayımız. BBC yəngilikləri bilən Luisa İskəndəri. Şiya məzhabiga mansublar Aşura kününü nişanlar ekənlər mamləkət boylab və Kabuldagi xavfsizlik çoraları küçəytirilgən. Tojikistonda Doish saflariga qo'shilayotgan yoshlarni qaytarish yo'lida teatr sahnasidan foydalanmoqdilar. O'g'lini Doishdan qaytarmoqchi bo'lgan ona haqidagi asar borasida lavha. Men hamma kabi onamni juda yaxshi ko'raman. Sahnada onamga o'q otgan vaqtim har gal ko'zimga yosh keladi. Shiya mazhabiga mansublar bugun Ashuro kunini nishonlamoqdilar. Jamhur rais G'ani va ijroiya raisi Abdulloh ham marosimlarda qatnashganlar. Janob G'ani Kobul g'arbidagi takaxonadagi nutqida mazhabiy hujumlar xatari haqida gapirdi. Dardurand hamma mardum Afg'oniston yakdir. Afg'oniston xalqini barcha dard va g'ami birta. Ammo Afg'oniston dushmanlari bu hamlalarga qavmiy va mazhabiy tus bermoqda. Bu biz uchun yirik xavfdir. Biz xalq yordami bilan birgalikda ushbu tahdidlarga qarshi kurashishga muvaffaq bo'lamiz. Ma va hamkori mardum mushtarakan dar muboraza bo in tahdid muvaffaq. Ashuro munosabati bilan Kobulda xavfsizlik choralari kuchaytirilgan. Shiyalar masjidlari va qadamjolari qattiq qo'riqlanmoqda. Kobul polisi qoshida shiyalar mintaqalari xavfsizligini ta'min qiluvchi maxsus bo'lim ham tashkil etilgan. Oxirgi yillarda sunnilar ham Ashuroni o'zlariga xos yo'lda nishonlamoqdilar. Shafi Bek o'g'li lavhasi. Ashuro kechasida sufilar halqasi. Kobulning shuhadoi solihin mintaqasida Islom payg'ambari nabirasi Imom Husayn qiyomi tajlil qilinmoqda. Muharram oyida shiya azodonlaridan bu guruhning farqi halqada. Maqsad bir, u esa faqat Imom Husaynga azo tutish. Har necha daqiqadan keyin Natxon she'r o'qiydi. Allohu ovozi bilan halqadakilar avjga chiqadi. Sufilik islomdagi maktablardan biri. Bu yerda turli dini munosabatlarda bu kabi halqalar tashkil etiladi. Payg'ambar tug'ilgan kunidan tutib Ashuro kechasigacha har alqada maxsus zikr o'qiladi. Sufilar zikri farqli bo'lishi mumkin. O'shandayki halqalar ham turlicha. Qodiriyadan tutib Naqshbandiyagacha. از آلت قادریه میتونه که باز ذکر به حلقی بو یرده قادریه طریقته ده ذکرلر بولوب اتماقته نقشبندیه طریقته ده بو کبی جاذبه و حرکت یوق ذکرلر سکوت فضاده اوتکزیلاده حلقه ده که قطنشیوتگنلر بونده ذکرلر بعضیلرنی بیتاب قلشین ایتادیلر ایرملر حتی هوشدن هم کتاده سیز لندندن بی بی سی یانگیلیکلرنی تاموشا قیلماقتاسیز کوننینگ باشقا خبرلری Malayziya sobiq bosh vaziri Najib Razakqa yirik idoriy fasod bilan bog'liq 21 ayblov ilgari surildi. U 556 million dollarni davlat jamg'armasidan o'z shaxsiy hisobiga o'tkazgan deyilmoqda. U shuningdek vazifasidan suiiste'mol qilishda ham ayblangan. U ayblovlarni rad etgan. Lebnondagi Hezbollah harbiy guruhiga ko'ra Isroilning qarshiligiga qaramay o'ta zamonaviy raketlarni qo'lga kiritgan. Hezbollah rahbari Husan Nasrullo bu borada ma'lum qilgan, ammo dalillarni keltirmagan. Isroil Eronning Hezbollahga qurol yetkazib berish amallarini to'xtatish yo'lida Suriyada ko'plab havo hujumlarini amalga oshirgandi. Yevropa komissiyasi agarda Facebook shu yil oxiriga qadar foydalanuvchilar ma'lumotlarini himoyalash choralarini Yevropa standartlari darajasiga olib chiqmasa, jazo choralariga yuz tutishi mumkinligi haqida ogohlantirdi. Mushtariylar huquqlarini himoya qiluvchi komissiyon rahbari Vera Juronovaning aytishicha, uning sabri tugamoqda va Facebook va'dalardan amalga o'tishi kerak.
Avrupa İttifoqi a'zolari Britaniya bosh vazirining ittifoqdan chiqish loyihasiga rozi bo'lishdan avval Ireland bilan chegara borasida kafolatlarni berishi kerak deb aytdi. Fransiya jamhur raisi Macronning aytishicha, Avrupa İttifoqi yagona bozor haqida aniq qoidalarga egadir. Avrupa o'rtada chegara yopilib qolgan holatda Shimoliy Ireland ittifoq doirasida qolishini istamoqda. Yoshlarning doish saflariga qo'shilishi muammosi ko'p mamlakatlarga tanish. Tojikistonda bunga qarshi kurashish yo'lida teatr sahnasidan foydalanishga qaror qildilar. Dushanbeda Dili Modar nomi asar sahnalashtirildi. Unda doishga ergashgan o'g'lini izlab borgan ona haqida hikoya qilinadi. BBC xabar nigori Suhrob Ziyo lavhasi. Dili Modarning asosiy qahramoni Xurshid ismli talaba. U yoshlarni yo'ldan urish va terrorchi guruhlarga askar yollash maqsadida bo'lgan imomning so'zlariga kirib, avval Rossiya, so'ngra Suriyaga yo'l oladi. Onasi va opasining bunday qilmaslik haqidagi yolvorishlari uni bu yo'ldan qaytara olmaydi va natija bermaydi. Doishning ta'siri ularning ko'z yoshlari va iltijolaridan kuchliroq edi. Bu kabi yo'lni ko'plab tojikistonlik doishlar bosib o'tishgan. Xurshid Suriyada begunoh insonlar qatliga qo'l uradi. Hatto uni Suriyaga izlab kelgan onasini ham shafqatsizlarcha qatl qiladi. Hunarpesha Azam Roziqovning aytishicha, Xurshid rolini o'ynash oson bo'lmagan. Man modaram ro misli modarhoy tamomi. Men hamma kabi onamni juda yaxshi ko'raman. Shuning uchun sahnada onamga o'q otgan vaqtim bilmadim. Tomoshabinlar buni sezishdimi yoki yo'qmi, har gal ko'zimga yosh keladi. Axir bunday amalga qo'l urish uchun inson qanday qalbga, qanday aqlga ega bo'lishi kerak? Tushunmayman. Muqobili modari xod. Man namedonam. Dili Modar matnini Tojikiston Ichki ishlar vaziri Ramazon Rahimzoda yozgan. U ushbu sahna asarini ko'rishga kelgan ilk tomoshabinlar orasida edi. Dili Modar tojik yoshlarining doish saflariga qo'shilayotganlari haqidagi ilk sahna asaridir. Asar muallifi Ichki ishlar vaziri. Asosiy maqsadlardan biri tojik vatandoshlarining terrorchi tashkilotlarga yollanishini oldini olishdir. Sahnada ona rolini taniqli hunarpesha Maryam Isoyeva mohirona ijro etgan. Bu rol hamma onalar nidosining eng baland pardasi. Ona bu vatan degani, ona bu zamin degani. Kimki ona qadriga yetsa, hamma narsaning qadriga yetadi. Rasmiylarga ko'ra, xorijdagi terrorchi guruhlar saflariga qo'shilgan 370 nafar tojikistonlik aniqlangan. Ulardan 100 dan ortig'i Tojikistonga qaytib, mahkamaga tortilgan va qamoq jazolariga mahkum etilgan. Tojikistondagi doish saflariga nafaqat oddiy yigitlar qo'shilganlar. Bundan deyarli 3,5 yil avval Ichki ishlar vazirligining yuqori martabali zobiti, polis maxsus kuchlar rahbari Gulmurod Halimov ham doish saflariga qo'shilgandi. Ichki ishlar vazirligi mamlakatdagi boshqa sohalar ishtiroki bilan bunday holatlarning oldini olishga harakat qilmoqda. BBC'da sport yangiliklari. Cristiano Ronaldo Champions League doirasidagi o'yinda ilk qizil kort olgandan so'ng yig'lab yubordi. Juventusga o'ynay boshlagan Ronaldo Valensiya o'yinchisi Jason Murillo'ning sochidan tortgandan so'ng maydondan chiqarib yuborilgan. Bu u keyingi o'yinni ham o'tkazib yuborishini anglatadi. Chelsi murabbiysi Maurizio Sarri Yevropa Ligadagi o'yinda Eden Hazardni maydonga chiqarmadi. Hazard o'tgan hafta Cardiffga qarshi o'yinda mohirona gol urgan edi. Shuningdek, bugun Arsenal Yevropa Ligada Ukrainaning Vorskla Poltava jamoasiga qarshi o'ynaydi. Siz BBC yangiliklari bilan tanishdingiz. Kelgusi ko'rsatuvimizga qadar men ijodiy guruhimiz nomidan sizlar bilan xayrlashaman.